Assalomu alaykum qizlar, yaxshimisizlar? Bugun O'zbekistonga olingan sumkalarimizni mana shular Telegramda ko'rgansizlar, Valentina. Kattasi va kichkinasi, kachitvasi zo'r. Xudo xolisa nasib qilsa o'zimga ham shuni oq rangidan va qora rangidan olmoqchiman va shim juda ham chiroyli qizlar. Menga tak nравится, lekin hech narsa bo'lmadi o'zimga shuni olish. Inshaalloh olaman. Keyin mana bu da Gucci anaqa. Kichkina ko'rinsa ham qizlar, o'zi kichkinagina o'zimda. Ha, ko'rganingizdek. Kichkina ko'rinsa ham, lekin juda ham anaqa ko'p narsa olsa bo'ladi ichiga. Mana bu da kartochkalar qo'yasizlar. Mana bu tika pul qo'yadigan joyingizlar. Ey, mana bu tika tangalar qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu da tangalar bor. Bemalol qo'ysangiz bo'ladi. Mana bu Michael Kors. Bitta qo'l bilan ishlash sal qiyinroq hozir. Sizlarga ko'rsataman. Ay, buni ochmadim bitta qo'lim bilan. Ha, hadi shuni ocharmisiz sana zahmet. Aç aç. Mana bunaqa murs qo'l bor. Mana buni ichiga ham bir dunyo kartochka ketadi, pul qo'ysa bo'ladi. Keyin orqasini bu da ham xuddi shunaqa universal. Xullas, hamma narsa qo'ysa bo'ladi. Bizda pasport. Jonim bani, bizda mana bunaqa kimlik yo'q O'zbekistonda. Xullas, o'zbekcha o'rgatmanman xo'jayinimga. Xo'p. Xullas, mana bunaqa Louis Vuitton. Keyin mana bundan bor, murs qo'y. Qizlar rosa zo'r bu murs qo'y, lekin mana bu 18. Mana Louis Vuitton ham ichlari ham zo'r. Xo'jayinim o'zlarida ham bor bundan, i anundan bor. Kargochimizga даже shundan olib bergan edi bizlar. Juda ham chiroyli. Keyin qizlar, men bu quyonchamizdan olganman kojo. Bular ham O'zbekistonda nalichida bo'ladi, Samarqandda adashmasam. Samarqandda bo'ladi. Qizlar, buni seriya razmerini ryadi o'zgargan. Bitta 36, bitta 37, bitta 2ta 38 mi? 2ta 38, bitta 39, bitta 40, bitta 41 ekan xullas. Xullas 8 ta. Ekan mana bu Don Quixote degan mushkoy nijni bilyola bor. Bular hammasi Samarqandda nalichida bo'ladi. Mana bunaqa kalgotkalar. Keyin shu olgan kalgotkamni qizimga ham oldim. Mana 5-6 yosh mani qizim 4-5 o'sgardi. Hozir lekin 5 ga to'ldi. Endi bu yil o'sadi deb oldim. Mana bunaqa ichida har xil bor. Kichkina. Mana bunaqasidan ham oldim. Qizimga sal qimmatroq edi. 9-10 yosh mana mashinadan oldim. Bular tur hajiyatmi? Bular hammasi Samarqanddan alichida bo'ladi qizlar. Mana bu har doimgidek Mahfura opamizning naskilari qizlar, sizab ham yumsho, rosa zo'r PRS degan firmaniki, qalin naski murskoy. Qalin, rosa ham qalin. Keyin mana bundan bor, shirstinoymi? Mahrovimi, shunaqa ekan bu. Bu ham fotoshandan, kitlari shundoq urib turibdi menga, sizab ham. Injili. Mana mana bunaqa toshlari ham bor, mana tarafni ko'rsatayin mana. Tosh anaqasi bor. Bular qizlar Buxorodan nechida bo'ladi? Mana mana bundan ham bor. Mana mana tasvir ko'rsatib rasyotkalari bor. Lekin qizlar, mana bu yangi chiqqandan bor ekan, bu jonlarimizga juda ham zo'r. Bu qo'yi yungidan adashmasam, shersdir, shuni ichsa kerak, menimcha. Sapxim yozib qo'ygan. Qizlar, to'g'risini aytsam, men o'rischa ham o'zbekcha ham esimdan chiqib ketgan pachta turkchaga o'rganib qolganmiz. Keyin Buxoroda bu tursilardan nalichida bo'ladi. Keyin qizlar, mana bunaqa для девочек перкардин тройкамза bor. Anunda, ha, ach ach. Esma nurumga kiygizib ko'rsatgandim primerni, shunaqa model. Yo'q, yo'q, yera qo'yma, yera qo'yma. Yo'q, yo'q, os. Mavish mavish.
Aytsana sen konuş. İyi kelgan qizlar uzr telefonum. Mana men bu usta qizlar uzun. Bu Buxoroda nalichda bo'ladi. Mana bu troyka Adidasimiz bor. Futbolkasi bor ichida, ishtoni bor, i usti bor. I keyin mana bu Nike'dan bor. Bu dvoyka. İştanı bulan ozu. İyi bu Toshkentda bo'ladi Komolopada. Bu usti bilan tegi vse. Şu narsalar. Bundan bu yoq Buxoro. Bu yoq Samarqand. Hayır bu Buxoroydi uzr. Bu Samarqand. Bular klientkamiki o'zlarining zakazlari. Xolos mana shular hammasi bo'ladi qizlar. Bu qizimga olganim. Allah'a emanet olaylar, o'zingizlarni ehtiyot qilinglar, yaxshi kunlarda ko'rish inshaalloh nasib qilsin.